şahırda katta monitorlarda muxlislar tomon bo'lsa kerak. Mag'lub yetarlicha tashish to'ldira oladi. Tarkiblar 2-3-2-3 mana. Hamdamov to'pni egalladi. Bu yerda Sohibjonov kirib bordi. Odil Xot Sohibjonovga yetkazib berdi. U raqibini aldayapti. Andijon tarkibini tanishtirib hali ulgurmadim. Voqealar tezlashdi. Mana shu standartni ham ko'ramiz. Mana mana. Qoida buzildi. Bu yerda to'p kemas, raqibga tashlandi. Top yukarıdan yetkazib berildi. Darvozabon qaytar. To'g'ridan to'g'ri zarbaga aylanib ketdi. Quvvatov amal. Mana qarang. Kavtaradze to'g'ri tepdi. Quvvatov topni barmoqlari bilan qaytarib qoldi. Quvvatov ajoyib mavsum o'tkazyapti. Top surayotgan futbolchini ham ko'ryapmiz. Alijon Nafar paxta ko'rdi shunday bo'lgan bo'lsa, keyin safar Andijonda bo'lishi mumkin. Kibay to'pni jarima maydonchasiga yetkazib berdi. Andijon jamoasida Ilhom Alijonov yaxshi o'ynadi. Bu safar esa Kibayni topdi u jamoa bu borada o'zaro raqobatga kirishgan. E'tibor bering. Mana, qoida buzildi ha. Oldinroq yuz bergan qona. To'xtadi va mana shu tarzda Hamrobekovni oyoqlari ostidan cherlar hujumga bordi. Zarba, darvozabon qutqardi. Yana zarba, darvoza ustun-ustun o'tib ketdi. Igor Litovka bu vaziyatda menimcha to'g'ri joy tanlagandi. Ha, mana. Oyoqlar bilan qaytardi. Tarqiga qarab boryapti. Avtoradzi zarba. Noniqroq Aziz Turg'unboyevning zarbasiga javob. Bu darvozabon qutqargandi-ku. Mana. Litovka bor darvozabon. Vazi Tursunov bilan kichik to'qnashuv ro'y bergan. Doston mana shu tarzda kirib borgandi. Kenko zaxirada darvozabon sifatida paxta ko'rdi. Balki Nasir Paxtakor qoldirilgan. Adashmasam avgust. Sayfi birga bir vaziyatga chiqib boryapti. Paxtakor himoyachi hujumda yuribdi va himoyachi xatoga yo'l qo'ydi. Sayfiyev yugurib bordi, Karim maydonchasiga kirdi. Alijonov bo'lganda borar. Tursunov aldab o'tdi, bu yerda Doston Hamdamov aldab o'tdi, zarba berdi, noaniq ketdi. Ungacha men var bor, bu yerda oxirigacha qo'yish kerak. Hakam oxirigacha qo'ygan. Keyin ko'targanmiz, juda yaqin ular. Va hozir gol urib ketyapti Paxtakor. Hisob ochildi. Burchakdan yetkazib berilgan to'pni Abbosbek Fayzullayev darvozabonlardan biri. Mana yuqoridan Xolmatov yetkazdi. Qayerdan boryapti e'tibor bering. Qayerdan u boryapti. Chiram bilan chalg'idi ko'pchilik va Andijonning bitta futbolchisi narigi tarafda Chiram Dragon Chiram surib yubormadimi Andijon himoyachisini? Va surib yuborgan. Ochiqchi qo'l harakati bor edi. Faqat bu futbolchi topga egallashga, topni qaytarishga qanchalik yaqin edi, shunisi hisobga olinadi. Vadim Agishev juda tez qabul qildi qarorni. Mana Tantas menimcha ungacha ham tushuntirgan. Juda tez ko'rdi varni va tezda qaytyapti. Xo'sh, hakam. Demak, golni inobatga olmadi. VAR ko'rib chiqdi. Mana qarang. Hop, mana. Mana. Do'stlar. Top hali umuman Alijonovga ham, Cherangga ham hech kimga kelmaydi. Top yo'q mana. Top hali yo'q edi. Top kelyapti top, lekin ungacha zo'r kadr bo'ldi. Madan o'tdi, Sayfiyevga bordi, Paxtakorni hujumi davom etdi va yugurdi Mamatkazin. Qodir Hamroliyev bemalol tushirilib, Odil Hamrobekov hujum o'sha o'z nuqtasiga markazga ko'chirilishi ham mumkin. Mana Chiran mana shu tarzda raqibni yiqitdi va Fayzullayevning goli bekor bo'ldi. Katta musobaqalarda ham shu mundiallarda ham ko'rinyapti. Aytgandi, u yordam beryapti. Qarang, himoyada ham nechinchi marta Xibay to'pni qaytarib yuboryapti. Bugun gol kiritilmasa 0-0 bo'lsa mabodo. Natijaniku farqi yo'q, lekin chiroyli gollarni ko'payishi juda muhim. Hozir esa ortdan kelib o'ynadi. Ortdan kelib qo'pol o'yinchiga aylanadi. Odatda Cheran tepadi. Sayfiyev shu yerda. Cheran tepsa kerak. Zarba! To'sindan qaytgan to'pni darvozaga joyladi.
Hoji Akbar Alijonov. Hisob ochildi. Paxtakor oldinga chiqib. Mana qarang. Zo'r tepdi Chiran va darvozabonga tegib kuchli bo'lganda zarba chiqarib yubora olmadi. Darvozabon topni urib yubora olmadi. Mana mushti bilan endi mushti emas barmog'i ekan qayrildi top to'sindan qaytdi lekin hammadan birinchi Alijonov bor. Yana bir marta ko'ring zarba juda kuchli darvozabon to'sin ustun qaytargandi lekin yana top paxtakor futbolchisiga keldi Alijonov. Alijonov yelladi burgutlarning yurishi Sohibjonov kirib boryapti yuqoridan topni yetkazib berdi. Xibay! Xibay emas ekan bu. O Sardor Abdunabiyev qahramonga aylanib yuqoridan ko'tardi topni. Hammadan o'tib ketgan topni Sardor darvoza golni ko'rib turamiz. Hozircha yagona bo'lib turgan gol shu tarzda urildi. Chiran xuddi penalti deyipgandik deyipdi Jeremiz zarbasini. Ishonch bilan mana qarang. Bay o'tkazib yubordi sherigiga. Zarba darvozabon qutqaryapti Quvatov. Zarba berganda ham qutqargandi Quvatov hozir. Bu yerda Oh Abdunabiyev. Xibay. Tepdi gol! Barobar. Xibay aldadi, zarba berdi. Ulgurmadi Quvatov. Harostan ham qadri do'stlar. Alpaniyalik 99-chi raqamni har o'yinda gol urishi 99 alohida bir holat va o'yindan tashqari holat bormi yo'qmi degan savolga javob qidirilyapti. Xo'sh, mana Abdunabiyev qaytardi gavdasi bilan Xibayga yana topni qaytarib mana shu aldamchi harakatlar bilan pas berdi. Xibay egalladi, bitta aldab o'tdi Hojakbarni, keyin tepdi va yaqin burchakka o'zi tomonga o'ziga egallar. Hozir endi kuchli beshikda ham tanaffusku. Ko'rmaydiganlar ham ko'rayapti. Mayli, hakamni hozir ko'raylik takror lafani. Surib yubordi-da mana shu yerda. Daqiqalar Po'latxo'ja Chiranga u darvozaga ozgina qoldi. Zarba kuchli edi. Ozgina noaniq ketdi. Shu bilan o'yin tugashiga 2 daqiqa yo'q 10 soniya qoldi. Paxtakor esa bu daqiqalarni ham mana shunday hujumga bag'ishlash mumkin. Hozir Chiran g'alaba golni urib ketishi mumkin edi. Hozir jamoa katta tezlik bilan raqib jarima maydonchasiga kirib kelyapti. Zarba, mana imkoniyat. Oh! Gol qilib ketishi mumkin edi Esonov. Zarba rikoshetdan keyin bordi unga. Mana. Mana shu joyda o'ynab durang o'ynayapti. Paxtakorni bu kurashda oxirigacha g'alaba uchun intilgani bilan tabriklasak bo'ladi. Zo'r